Hamma Mister Xdan gul olishni orzu qilayotgan vaqt meni orzuyimni qarang. Mana shu molxonada bir 10 ta ena bola sigir bo'lsa, bir 20 ta qo'y bo'lsa, bir 10 ta zotdor buqang bo'lsa ya. Molxonang ikki этаж ga bo'lib turib, somon press, beda press, makka press, kunjara, arpa, bug'doy hammasi to'la bo'lsa, bir olti yetti mahal yemini berib, sug'orib, ularni semirayotganini ko'rib, barakasini bersin deb o'tirish baribir boshqacha bo'lsa kerak a. Qachon shu kunlar keladi? Qachon? Nasib, shuni harakatdamiz. Xudo xohlasa, mana shu yerda yana bir yildan keyin bir orqada buqalar, qo'ylar qarab turgan bo'lsa, ena bola sigirlar ma deb, nasib shunaqa.